Baxtiyor kishining siri u atrofdagilarga baxt ulashib, undan g'ayrat oladi. Kun.uz tahririyatida e'lon qilingan balon qoraytiruvchi bola hikoyasidan so'ng bu oilaga yordam qo'lini cho'zgan insonlar ko'p bo'ldi. Assalomu alaykum. Kun.uz anaqasida chiqqanimizdan keyin bizga chet eldan birinchi telefon bo'ldi. Kechqurun soat naqa telefon qilib, mana shunaqa bardoshsizga qo'yilman, ko'p odam, mana qasi ham emas bu. Shunchalik anaqasiz, xudo xolasa bolalaringiz hali katta yigit bo'lib anaqa bo'lishadi. Deyishdi, keyin yana telefonlar bo'ldi, Rossiyalardan telefon qilishdi, odamlar Namanganlardan uyimga kelishdi. Ancha yordam berib, anaqasida mana bitta aka uyga kelib, telefonga rasmga olib, ana qilib ketib, chet eldan pul jo'natdilar, mana yerni oldik. Yer qidiringlar deyishdi, keyin mana shu yerni olib, hozir hashar bilan quryapmiz. Hammaga rahmat, shunchalik menga yordam bergan saxovatpesha odamlarimizga ham men rahmat, shunchalik o'zlaridan orttirib, boshqa qilib menga yordam berishdi. Men to'g'risi bu narsani kutmadim deb, shunchalik shunaqa bo'ladi, o'ylamagan edim. O'ylamadim. Bugun ertaga joyim bo'ladi. Shunchalik odamlar bor ekan mana. Shunchalik o'zligidan orttirib, ulardan orttirmanga yordam berish. Va o'ylamagan edim bugun ertaga joyim bo'ladi. Boshqalarni hech o'ylamagan edim. Rahmat shunchalik ro'zan kunida. Ularni ham Alloh omadlarini bersin. Hammaligiga ming rahmat. Shu ishga bosh qo'shib o'tgan o'kiglarga ham ming rahmat. Mana ustalar ham ishlasa, ularga ham rahmat. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik ko'rsatib nima qilmani qildinglar. Patilar bersin. Ajri savobi bo'lsin. Alloh bir nimasi mana shunchalik nima qildi. Don o'z mehribon ekan. Yurtimizda saxiy boylar bor ekan, mana yordam berib bosh qilishdi mana. Xudoga shukr, uy quryapmiz. Xudo xolasa bitib nima qilsa, hammasi chiqib ketadi. Eng muhimi Sultonbek nima deb o'ylayapti bular to'g'risida? Sulton xursand o'zidan ana qilib, endi xudo xolasa rus tili bilan ingliz tiliga qatnashsam, til bilsam, etbetga ishga kiraman. Ona mana har holda uy joyimiz bo'ldi, ko'bizga ham uy joyli bo'ldik. Bolaman xursand, hammasi xursand bo'ldi hozir. Rahmat sizlarga ham shunchalik o'zligidan nima qilib orttirib yordam berishganiga. Eng asosiysi oilaning azaliy orzusini ro'yobga chiqarish maqsadida hamma birdek kurashdi. Endi Sultonbekning o'z uyi bo'ladi. Ayolning ko'zlari quvnaydi. Hayotda mo'jiza va yaxshilik, asosiysi odamgarchilik borligini u his etdi. Yangi qad rostlayotgan uyning shiftiga, devorlariga boqarkan 5 bolaning onasi faqat quvonmoqda. Kelgusida mana 5 ta farzandi, 5 ta farzand va turmushni, ro'zg'orni tebratish uchun qanaqa rejalar o'ylab turibsiz? Endi xudo xolisi Mamitga endi nima qilib sal o'zimga kelib olib, agar nima mana qilsa sigir olsam, bitta sigirimni 2 ta qilib, 2 ta sigir olsam ham bemalol ro'zg'or tebrata olaman-da, sutini sotib, boshqa qilib, yemxajagidan o'ziniki anaqa bo'ladi. Shuni qilib turib, endi sal bo'ldi, sal oyoqqa turib olgandan keyin yana bu ish qilish yo'q bo'lmasa, shu fermerlik bilan shug'ullanmoqchi, mol boqmoqchiman-da, shu man niyatim. Iloji boricha shu uyda o'tiradigan ish qilmoqchiman. Chunki bolalarni tashlab ketishga nima bo'ladi-yu? Shunaqa qilmoqchiman, ketdi to'xon, tug' olmoqchi, tug' olmoqchiman, sigir olmoqchiman endi. Bundan keyin barcha uchun qizg'an bo'lsa kerak. Birinchi marta mana xudo xohlasa o'zingizni xususiy uyingiz, mulkingiz bo'ladi. O'zingizga ro'zg'orlar to'playsiz. Baraka topsin, mana gaz plita olib kelishdi. O'zligidan orttirman. Hali shunaqa 2 millionga oldik deb bitta kelin kina olib keldilar, baraka topsin. Biroq hali dinni olib keldi. O'zidan nima qilib boshqa birov butun qo'yi so'yib olib kelishdi. Keni bolalar go'sht yesin. Shunchalik nima ekansiz, go'sht bo'sham yeb turasiz. Shu ro'zg'or ancha ro'zg'or, lekin ancha odam yordam berishdi, baraka topsin. Mana shuna qilib, yo'q, xudoga shukr, mana anaqa bo'ldi. Endi xudo xolisi tomlarni yopib, nima qilib olsak, bitvasa buyog'iga. Taxminan qachon bitishi nazar tutilyapti? Endi bitishi azgina nima ekan. Anaqa bo'ldi shu. Mahkamlik qilyapti azgina. Xudo xolisi endi hozir yana qo'limda azgina pulim bor. Nima bo'ldi endi, hozir tomini yopishim kerak. Man bir eshik romlarni olib bo'ldik, lekin eshik rom anaqalan oldik, endi hozir uy ichini
nima qilishimiz kerak, tomni yopishimiz kerak, pechka qurishimiz kerak, hali ancha ishimiz bor. Endi bu yoq anaqa qarab turibmiz. Bir ozgina mablag' bo'lsa, Xudo xolasa, Xudoni o'zi yetkazar. O'zimga ishonmayman de to'g'risi. Men o'ylamadim men shu narsa bo'lsa, balkim sutib bo'lsa ham yer berilsa, Xudo xolasa amallab savollarimiz bolalar ko'tdi bo'lguncha deb niyat qiluvdim, lekin bunaqasi aylanib ketdi. Rahmat shunchalik. Odamlar bor ekan saxovat bizga. Men bunaqa odamlar anaqa deb o'ylamadim de to'g'risi. Men shu yaxshi odamlarga saxovat bizga odamlar bo'lsin bolalarim ham ko'tdi bo'lganda. Shularga o'xshab bizga o'xshab qiynalganlarga yordam beradigan saxiy bo'yli bo'lib yetishsin shular qatorida. Shu niyat qilaman. Hamma duo qilaman. O'zi Ramazon kunlari nimaki niyat qilsa niyatlari ham sizlarni ham chiqib martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Shunchalik ko'rsatib nima qilganingizga, bo'lmi kelganingizga baraka topinglar. Hammaga rahmat deyman. Shu o'rinda oilaga yordam qo'lini cho'zib unga himmat qilgan barcha vatandoshlarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endilikda ona va bolalarga uyni tiklab olishda biroz yordam kerak. O'ylaymizki, ushbu boshlangan xayrli ish yakuniga yetib, biz oila bilan yana suhbat qilamiz. Baraka topinglar. Hammaga rahmat deyman.